O'zimda ayb, bolamda ayb yo'q. Mana shu bolamni Toshkentga yuborar ekanman. Hozir juda ham yuragim g'ash. Agar bunaqa farzandlar bo'lmasa, nega qariyalar uyi mavjud? Afsuslanganim yo'q. Butun dunyo sizni yoningizga olib yordam bera olmadi, lekin siz bitta shu mushtipar onangiz shuncha qilgan ishlaringizni yuvib oppoq baxtiday qilib qo'yib qo'ydilar, onangiz bilasizmi? Onam ko'p qo'ng'iroq qilgan bo'ladi. Shu darajada nobakorlik qilgan ekanmanki, birinchi bo'lib ishxonamdagilar nimaga telefon qildi-ekan deb qaytargan paytlarim bo'lgan ekanda. Endi aqlimni tanib turib boshqalarga aql bo'lishni xohlamayman. Aytmoqchiman sizdim. Sizga umraga to'lov qilib qo'yganman, onajon. Sizga bo'lsa o'sha umra mayli, men balkonsiz uyda yashayman, onajonim. Uz Global TV. Assalomu alaykum. O'zganing dardini xuddi o'zini dardidek qabul qilib, o'z yordamini ayamaydigan yaxshilar. Efirda gap chiqdi Talk Show'si va bugungi mavzuimiz bolamga tengmanlar deb nomlanadi. Nima uchun bu mavzuni tanladik? Chunki Turg'unjonning onalari bizdan iltimos qildilar va ularning iltimoslarini inobatga olgan holda bu mavzuni biz tanladik. Studiyamizga tashrif buyurganlar bugun, ularni gaplariga quloq tutamiz. Mana bugun biz mana shu o'g'lim sababli mana shu nimaga tashrif buyurdim. Majbur bo'ldim, albatta, chunki men onaman. Shu yolg'iz yakka yolg'iz bolam orqasidan kelib, har xil SMS'lar, shu bolamga hech kim nima yetkazmasin deb, azor yetkazib qo'ymasin deb, shundan qo'rqib, chunki o'zi shu bir donagina o'g'lim bor. Endi bolada bu. Bola vaqtida yaxshi o'zim maktabda yaxshi o'qiganim bilan kambag'al oilani farzandi bo'lganman, oliy ma'lumotli bo'lib ishlay olmasdan shu bolamni yaxshi yegizdirib, yaxshi ichkizdira olmadim boshqalarga o'xshab. Shuning uchun bu bolalik qildi. Aslida u juda ham mehribon. Bu meni bolam, rosa yaxshi bola. Qarang, bolamga aytdingiz. Nima bo'lgan edi aslida? Meni bolamga tegmanglar. Hech kim tegmasin. Chunki u juda ham mehribon. Haqiqatan ham bilasizmi, jonli efirimizni juda ham ko'pchilik kuzatgan va aynan bizning ishxonamizda ham tomosha qilayotgan yigitlar, xodimlar, ijodkorlar tomosha qilib turib, jonli efirimiz tugashini kutib turishgan ekan. Haqoratlab aqlini yig'ib olgin, bu nima degani deya hattoki tarsak ham tushirmoqchi bo'lishgan. Haqiqatan ham zo'rqa olib chiqib qo'yib, uylargacha kuzatib qo'yishgan bu yigitni. Qalbingizdan nima kechdi? Chunki dastlab jonli efirimiz boshlanishida juda ham bir g'azablanib, siz haqingizda gaplarni gapirgandilar. Endi bu bolacha fikrlagan, bilasizmi? Men hech qachon bolamni yomon demayman. Chunki bu meni Alloh bergan yoki hech qaysi ota-ona farzandini yomon demaydi, lekin siz qaysidir kuni, bugunmi, ertagami yoki bo'lmasam nechidir oydan so'ngmi baribir uzr so'raydi deb uzrini kutayotganmi deysiz? To'g'risini ayting. Albatta, chunki u bola. Demak, xatolarini sezib, ko'rib, bilib yurgan deysiz. Shunaqa, chunki o'zimda ayb. Men aybdorman. Bolani yaxshi kiyintirib, yaxshi yegizdira olmadim. O'zimda ayb, bolamda ayb yo'q. Buni qarangki, aziz muxlislarimiz, haqiqatan ham Turg'unjon aytganlardek juda ham sodda, kamtarin, mehribon inson ekanlarki, shu yerda ham o'zlarini aybdordek his qilyaptilar. Aslida siz sog' salomat dunyoga keltirganingizni o'zi katta bir boylik bo'lishi kerak Turg'unjonga va biz xursandmiz o'sha kunni o'zida anglab yetganliklariga. Aytingchi, ana shu jonli efirimizdan so'ng sizni hayotingizda nima o'zgarish bo'ldi? Marhamat Turg'unjon. Bu savolim onajonlariga ham tegishli, chunki baribir undan avval o'g'lingiz biroz g'azabkor ko'rinishda ko'rgansiz. Undan keyin juda katta o'zgarish nima ro'y berdi. Bolam menga nisbatan juda ham mehribon. Xuddi onasini yo'qotib qo'ygan bolaga o'xshab juda ham qattiq sevishingizni va onangizni hech kimga berib qo'ymasligingizni shu fursatlarda biz guvohi bo'lmoqdamiz. Keling, hozir ularni qiynamaymiz-da. Aynan
o'tgan safarga ko'rsatuvimizda ularni onalariga qo'ng'iroq qilishlariga sababchi bo'lgan eng bizning ekspertlarimizdan birlari Adiba opa. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bir narsani ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Aziz muxlislarimiz, jonli efirimiz boshlanishidan avval mana shu studiyaga barcha mehmonlar tashrif buyurishdi va biroz eng oxirida Adiba opa tashrif buyurgan edilar. Turg'unjon Adiba opani ko'rishlar bilan o'rnlaridan turib, onalariga nimadirlarni aytib yugurib borib quchoqlab oldilar. Adiba opa, nimani his qildingiz? Assalomu alaykum azizlar. Men qarab o'tirmandi, Turg'unjonjon onalariga o'xshar ekan. O'g'il bola onasiga o'xshasa ham baxtli bo'ladi deyishadi. Qiz bola otasiga o'xshasa aql baxtli bo'ladi deyishadi. Men o'ylaymanki, Turg'unjon juda ham hissiyotli, kuchli va o'sha zohotiyo qabul qilganini o'zini tutib olgani, o'zining xatosini tushungani va afsuslanganini bu ko'rsatib ko'rdi. Meni kutib olganda aytdiki, onajon, katta rahmat. Men tiladim hamma yaxshi tilaklarimni. Chunki bilasizmi, insonning yon atrofi qay darajada bo'lsa, o'shanga o'xshaydi. Hadi bobo, siz nima deb o'ylaysiz? Aynan o'sha kungi efirimizda Turg'unjonni ta'sirlantirgan, fikrini o'zgartirgan nima bo'ldi? Mana bir hafta o'tdi, bir hafta davomida baribir o'ylab, aynan shu o'ylaringizning yechimini bugun ko'rsatuvda topib kelgansiz. Bobirjon, yurak. Yurak. Mehr. Va qilgan xatosini tushunganini mana shu kuchida ko'rsatdi o'zini. Har bir inson kechirim so'ramaydi. Faqat kuchli, o'zini xatosini tushungan inson faqat birovni diliniga ozor berib, o'sha sizning xatosini to'g'rilaydigan inson faqat kechirim so'raydi, mani fikrimcha. To'g'ri aytyapsiz, deb opa. O'sha kuni Turg'unjonni gaplarini eshitib g'azablangan inson bor edilar. Yonlarida o'tirgan edi, o'rnlaridan turib, men siz bilan bitta joyda o'tirishga orlanaman degandilar. Marhamat, Nigoraxon, fikringiz qanday? Mana onalarim tashrif buyuribdilar birgalikda. Assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor aytmoqchiman, O'zbekiston onalariga tashakkurim bor, o'zim onajonimga ham tashakkurim bor. Bilasizmi, hayotda biz kommentariyalarni o'qiganda ham bunaqa farzandlar yo'q degan odamlarga aytadigan gapim, agar bunaqa farzandlar bo'lmasa, nega qariyalar uyi mavjud? Nega? Qariyalar uyidagi ayollarimizdir, onalarimizdir, otalarimiz nega qariyalar uyida? Bu afsus, ming afsuslar bo'lsinki, bunaqa insonlar bot hayotimizda uchrab turibdi. Aynan bizning ijtimoiy tarmog'imizga yetib kelgan ismlar orasida bizni ko'rsatuvimizni tomosha qilgandan so'ng 2-3 oylab onasini ko'rgani bormaganlar, onasini yoniga borib, onasini duosini olganlarni, onasidan kechirim so'ramaganlar, kechirim so'rashganda, onasini qadriga yetmaganlar, qadrlaganini juda ham ko'plab ismlar orqali bizga taqdim etishgan. Aynan shu ismlar sohiblariga rahmat aytamiz. Hattoki fotosuratlarini ham yuborishgan. Bilasizmi, o'shanaqa kommentariyalarni, ba'zi bir xillarni bizga ham jo'natishdi. Biz o'sha filmdan keyin, rolikdan keyin qiziqdik, keyingi hayoti nima bo'ladi? O'sha bitta narsani aytmoqchiman, Rossiyada ishlab yurgan musofirlarimiz, qolaversa Rossiya emas, Koreyadadir, boshqa joylarda ishlab yurgan musofirlarimizga mani hurmatim bor. Ularga cheksiz mani izzatim borki, ular aytishyaptiki, men musofirdaman, onamni ko'rmaganga 1 yil bo'ldi, 5 yil bo'ldi. Bir xilliga aytayaptiki, men onam uchun endi boraman. Puliga ham, boshqa narsasiga ham e'tibor qilmasdan boraman. Ular keldi. O'sha musofirdagilarga aytadigan gapim bor. Siz pul uchun, farzandlar uchun, hayot uchun yuribsiz. O'zingizni aybdor his qilmang. Ota-onangiz sizni yaxshi ko'radi. Ota-onani baxtiga omon bo'lsangiz, onaga bundan ortiq baxt yo'q. O'tgan safar psixologimizning gaplari juda ham qattiq menga ta'sir qilgan. To'g'rimi, Turg'unjonga Sanjar aka? Albatta, Turg'unjonni bugun ko'rishib, mana onalarni ham ko'rib, haqiqatdan biz hammamiz xursand bo'ldik. Haqiqatdan Turg'unjon o'zlarini xulq-atvorini, kuchli insonligini isbotladi shu kuni. Ota-onalarimizga murojaat qilardik. Hozir mana ko'p holatlarda men aybdorman, men aybdordan deyapsiz. Onajon, siz hech ham aybingiz yo'q. To'g'ri, qattadir bir ayrim sabablar, hayot mashaqqatlari uchun farzandingizni qornini to'q qilaman, endi but qilaman deb ishlab shu yurgansiz, bu aybdor hisoblanmaydi, bu sabab hisoblanadi. Вот faqatgina bitta tavsiya beradim, mana xulq-atvorlardan va so'zlardan shu narsani payqab qoldimki, go'yoki onalarimiz uchun Turg'unjon 19 yosh emas, hali ham 3 yashardagi bola.
Haliyam uchrashali bola. Haqiqatan biz onalarimizga doimo 3 yashar, 5 yashardagi bola bo'lib qolamiz. Hatto 70 yoshga kirsak ham 90 yoshlar onalarimiz uchun biz ashu bo'lamiz. Faqatgina psixolog sifatida tavsiya beraman, onalarimizga albatta farzandlarimiz balog'at yoshga qo'ygandan keyin ozgina farzandlarimiz mustaqil katta inson bo'lganini tanishimiz kerak. Tanishimiz kerak. Nima uchun? Bo'lmasa biz qanaqadir ma'noda mustaqil hayotga qadam qo'ya olmay qolamiz. Ya'ni ana shu bolalik uzilmay qola qolamiz-da. Lekin onalarimiz, ota-onalarimiz mana shu narsaga bizga mana shu 18, 19 yoshdan ozgina qanaqadir shart-sharoit yaratib berish, qanaqa mana ishonch berish kerak-da. Onajoningiz ko'rsatuvimizda boshdan so'z navbatini berganimizda aybni hammasi menda, meni aybim deb butun bo'lgan voqealarning aybini o'zlarining yelkalariga ortmoqdalar. Siz bir hafta ichida kimda aybligini tirlandi. Mani Onajon aytvasiz, yaxshi yedirolmadim, yaxshi kiyintirolmadim. Gapimda emas. Toza kiyim kiygizib, o'sha boringizni mehr bilan, chiroyli qo'llaringiz bilan o'shani pishirib berganingiz, u juda katta narsa. U katta narsalarni talab qilmaydi farzand. Farzandga mehr, farzandga e'tibor va farzandni har doim oldida bo'lishi ona-otaning burchi. Mana shu ko'rinish aslida katta baxt. Kimlardir mana shu ko'rinishga yetgan, kimlardir esa afsuski afsuslanib o'tirishibdi. SMS'lar yetib kelyapti jonli efirimizga. Onaxon, o'g'lingizga bu dunyoda moddiy boylik hech narsani hal qilmasligini, erkak kishi oila ustuni bo'lishi kerakligini tushuntiring. U siz uchun bola, lekin jamiyat uchun kap-katta mustaqil fikrli inson deb yozib yuboribdilar. Ayni lahzalarda sizyamizda yana psixologimiz borlar. İsimleri Mohiraxon. Assalomu alaykum. Men bu qahramon yigitimizga o'tgan safargi loyihadan toki hozirga qadar e'tibor berib, men shu narsani psixolog sifatida o'zimga qabul qildim. Va onaxonimizni yigitimizni yonida ona emas jannat. Jannatimizni yonida esa jannatda bo'lgan yana bir kichik jannatni ko'rdim. Bu yigitimizga nima deyman? Men bu yigitimizga avvalambor mana shu o'zini qilgan xatosini tushunib yetgani uchun atrofdagilarga, qolaversa adiba onamizga minnatdorchiligimni bildiraman. Yana shuni men faxr bilan ayta olamanki, bu yigitimiz o'z aybini tan olishlik bu eng oliy bir mahorat, kuch. Hech bir insonda bo'la olmagan eng katta kuch mana bu yigitimizda o'zlari aytganlaridek bir soatda qabul qilibdi. Bu har kimni ham qo'lidan kelmaydi. Onamiz hozir farzandining yonida. Bu opamiz aytganlaridek qariyalar uyda o'tirganlar qancha. Bu yigitimiz onasiz qolmasligi, mana shu atrofdagilarga bog'likligi, tavba qilishligi, o'z aybini tan olishligi uchun men o'zimni qanaqadir psixolog sifatida chetga tortib bulardan xulosa chiqardim. Men ham ona bo'lib onamni qadriga yetdim. Men ham yoshligimda juda ko'p narsalar hayotimdan o'tgan. O'shaning uchun hozir studiyada men onajonimdan uzr so'ramoqchiman. Bular menga bizni atrof muhitdagilar bu qahramon yigitimizni ko'zini ochgan bo'lsalar, bu yigit meni ko'zimni ochdi. Psixolog sifatida ham ularga maslahat beraman, ham rahmat aytamanki, agar ijodat bersalaringiz onamdan uzr so'rasam. Marhamat. Onajon, sizni dilingizni og'ritgan bo'lsam, bilib bilmay xato qilgan bo'lsam, chin yuragimdan, qalbimdan sizdan uzr so'rayman. Siz bizni davlatimiz, borimiz, gulg'unchamiz, jannatimizsiz onajon. Meni kechiring. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Onajoningizning ismlari? Onajonimning ismi Uldonxon. Umrlari uzoq bo'lsin. Qarang, Bobur, bizning jonli efirimiz o'tgan safarga ko'rsatuvimiz qanchadan qancha qalblarni yumshatgan, qanchadan qancha qalblarga kechirimli so'zlar bilan kirib borgan. O'zi aslida ona haqida gap ketganda hech kim chidab tura olmaydi, to'g'rimi Nafisa opa? Marhamat, mikrofonni olsangiz. Assalomu alaykum, opa-singillarim, o'kukalarim, xush kelibsizlar. Avvalom boshi yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu bolamga insof bergani rost bo'lsin. Ko'zlaringiz ertaga olmani tegiga olma tushadi. Xudo xohlasa nima eksa shuni oladi. Bolajonim, Xudoya taningiz sog' bo'lsin. Onangiz onali jannat onani oyoq ostida deydi. Nimaga ikki marta onangga deydi, keyin otangga deydi bolajonim.
9 ay sizi ko'targanlar. O'limi bo'ynilarga olib dunyoga keltirganlar. Kechasi uxlamay bedor bo'lib sizni boqqanlar. Bolajonim, hurmat qiling onangizni. Hajlarga, umralarga oboring. Tani sog' bo'lsin. Boy badavlat bo'lib keting. Rahmat kattakon. Onalarga suyanib o'tirganlarni ko'rib to'g'risnisam ishongim kelmadi. Nimaga bilasizmi? Hozir men juda ham hayratdaman. Haqiqatan ham bir haftada inson shu darajada o'zgarishiga men hayratda qoldim. Men faqatgina qanaqa tushundim, bilasizmi Turg'unjon? Haqiqatan ham shuncha gap, so'z, shuncha nadomatlar bo'ldiki, siz hozir onangizni faqatgina bir qurol qilib shu himoyalab bersalar, ko'chada yurishga qo'rqib qolganlaridan shu holatni aks ettirib beryaptilar deb o'yladim. Aks tomonini ko'rayapsiz. Lekin hozirgi bu mehrlar, bu bo'layotgan munosabat haqiqatan ularning ko'zlari ochildi. Ularni hech narsa berib qo'ygan ekan menga. Shu paytgacha bilmaganman ekan. Anglayotganlar haqiqatan ham azizlar shunday, chunki ko'rsatuvimiz o'sha kuni tugadi, lekin yarim soat mana shu studiyada o'tirib yig'laganlarga biz guvohmiz. Studiyamizda bir inson borlar, aynan ushbu insonni haqiqatan ham ona jannati inson deb bemalol ayta olamiz. Sababi ularni bir ko'zlari ko'rmasa-da yuragim to'xtasa ham bolalarim uchun ishlayman, yashayman deydigan inson bu Vasila opa. Assalomu alaykum. Vasila opa, nechta farzandingiz bor? 4 ta farzandim bor. 4 ta farzandingiz bor. 4 ta farzandimni shu Toshkentga o'qitaman deb olib kelganman. Shu yerga ishlab, kechayu kunduz uxlamay, kunlik ishlarga yurib, bolalarimni o'qitish uchun o'zim nasam bo'ladi. Bolalarim qiynalmay qolish uchun yaxshi yedirib, yaxshi ichirib, yaxshi o'qishlarga o'qitaman deb shu Toshkentga ishlab yuribman. Farzandlaringiz sizdan noligan paytlari bo'lganmi? Endi bo'lgandir, menga aytishmagan. Xafa qilishgan paytlarichi bilib bilmasdan. Xafa qilib qo'yadi. Xafa qilgandan keyin uzr so'rasharmidi? Yoki so'rashadimi? Hali hanuzgacha? Bilmadim. Endi ikkinchi o'g'lim quchoqlab, o'pib, anoqib ketadi. Bu ona jonimizni yuqorida Bobur aytganlardek, bir ko'zingiz yaxshi ko'rmas ekan, a? Bir ko'zim shu 2016 yil o'g'ilcham bo'lgandan keyin ko'rmay qoldi. Umuman ko'rmasdan qolgan. Ha, avval xiralashdi, keyin bir kun nima qilib yurib aniqsam, yo'q, ko'rmayapti bir ko'zim. Bir ko'zim nimani qilib ko'rsam, ko'rmay qoldi. Doktorga bordim. Doktorga borib ko'rindim, shu bir ko'zim shuna qoldi deb aniqladim. Tomirlari qurigan. Sizni ko'zingiz aprosta bo'lmaydi. Foydasi yo'q. Bir ko'zingizni asrang. Ishlamang. Sizga ingishib ishlash, og'rish ish, issiqlarga yurish mumkin emas dedi. Nikil ilojim yo'q. 4 ta farzandimni o'qitishim uchun ishlashim kerak. Nima ish bilan mashg'ul bo'lyapsiz hozir kunda? Kunlik ish. Kafelaga borib, idish-tovoq yuvish, shu ishlar. Sizni bu mehnatingiz ortidan farzandlaringizni rohatini ko'radigan kunlar juda ham oz qolganini shu studiyada sizga aytib o'taman. Oltin boshingiz hamisha omon bo'lsin. Siz har bir insonga namuna insonsiz. Siz bilan nafaqat farzandlaringiz, butun O'zbekiston faxrlanadi. Onani agar o'g'illari noto'g'ri tushunmasa, bag'rimga bosgim kelyapti. Maylimi? Kimni? Onani. Marhamat. Ha, Vasila xon. O'g'illari noto'g'ri tushunmasa agar. Marhamat, marhamat. Ayni lahzalarda yana bir kere barchan nigohini monitorga qaratamiz. Marhamat. O'g'limi kontraktini ham to'lash kerak. Sizdagi picha pulni qo'shib kontraktiga sut qatiq sotuvdim. Shuni bir yig'ib kontraktini to'lasak. Yo'q,
bolanı o'qitsam olsam bo'lsa ekan. Shu o'shaqa borgandan ko'ra, Toshkentga borgandan ko'ra shu pullaringni ayib qilmasdan o'sha to'plab qo'ysang bo'lar edi. U narsa olding, bu narsa olding, ko'chada qoldim deb xafa bo'lib yig'lab kelding. Sut qatiqlarimni yema, ichma, yiqdim. Sizda bor pulni qo'shing, qutulaylik kontraktini. Bolam uyatdan o'ldi. Kontrakt hamma to'ladi, bolam qoldi. Ayajon, dadajon, akam keldi. Voy bolam. Iskandarjon. Bolam keldi. Bolam keldi. Tur bolam. İskandarjon tur bolam. Ona cevap. O'sha kuni nega chiqmadim, ona nega chiqmadim? Sizni onajon qadringizni bilmaganim uchun. Yuzimga nur sochgan quyoshim onam, qalbimga dur sochgan quvonchim onam. Demak, mana lavhani birgalikda tomosha qildik. Bu oldingi ko'rsatuvimizda qo'yilgan video parchaning davom ekan va ushbu rolikni olgan ijodkorlar ham studiyamizga tashrif buyurishgan. Husniddin, assalomu alaykum. Bu videoni shu darajada odamlarning yuragiga yetib borishida bu videoda o'zimning haqiqatlarim ham bor edi. Chunki mana hozir studiyada to'g'ridan to'g'ri joyli efirda onam ko'rib o'tiribdilar. Onajonimdan uzr so'rayman. Onajon, meni kechiring. Chunki men bilaman, ko'p marta qadringizga yetmaganman, dilingizni og'ritgan kunlarim ko'p bo'lgan. Hatto o'sha kuni ham birinchi studiyaga kelganimizda birinchi sonida onamga yaxshi ko'rishimni shu yerda aytmabman, onam haqida gapirmabmanda. Shunda ham onam hech narsa kutmadida juda ham yaxshi chiqdi, ibratli ish qilibsizlar, ko'rdim, bolam seni yaxshi ko'raman degan gaplarni aytdilar. O'zim jurnalistika sohasida o'qiyman, ishlayman. Aynan mana shu sohaga kirib kelayotganimda hamma qarshi bo'lgan. Nima qilasan jurnalist bo'lib deb, qarindosh urug'laram, mahalla ko'yam, o'zimi dadam ham yoki hamma xullas qarshi bo'lganda bitta onam turib berganlar, bolam jurnalist bo'ladi degan gapda aytganlarda, keyin shu sohaga kirganimda 2 yillab uyimga 1 so'm olib kelmagan paytlarim bo'lgan. O'shanda qo'ni qo'shnilar masalan o'tirish qilganda hamma chiqib kiyimlarini maqtanar ekanda, mana o'g'lim olib berdi deb chiqar ekanda, onam endi o'shanda iymanib boshidagi ro'molni ko'rsatib, bolam olib berdi degan gaplarni aytgan ekanda, vaholanki u ro'molni men pulimga olib bermaganman, o'zlari sut sotib o'sha ro'molni o'zlariga olib yana bolam olib berdi. O'sha yerda ham meni himoya qilgan ekanlarda. Keyin mana soha yillar o'tdi, faoliyatim yaxshilandi, uyimga pul olib kirdim, pul topdim, onamga berdim. Onamga berganimdan keyin o'shanda ham onamga pul berganimda ham mana shu bolam pulingni o'zingga ishlat, o'zingga nimadir qil, Toshkentda yuribsan, uy joy qil, bolam deb yashaydiganda ona. Hozir mana nevara ko'rib olganlar, nevaram, bolam, chaqam deb o'tib ketar ekan ona. Bugun mana fursat bo'ldi onajon, ko'p marta sizni ranjitdim, ko'p marta qadringizni bilmadim, kechiring, qilgan xatolarimdan sizga bilib bir metrlingizni og'ritganimdan kechirim so'rayman, pushaymon onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Aziz yurtdoshlar, aynan ushbu bugungi ko'rsatuv sabab ayni lahzalarda Dilnoza qarshi bo'lmasangiz bir challenge o'tkazamiz. Bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlar, tanish bilishlaringizga ham yetkazasiz. Onajoningiz hayot bo'lsalar, ulardan kechirim so'rang. Agarda o'tgan bo'lsalar, ularni haqlariga duo qiling. Keling, birinchi bo'lib biz boshlab beramiz. Men shaxsan o'zim onamdan agarda dillarini og'ritgan bo'lsam, uzr so'rayman. Aslida yashar ekanmiz, hayot davom etar ekan, farzand baribirga ham otasini, onasini, ko'nglini og'irtadigan kun bo'ladi. Uni tan olish kerak, bilib bilmasdan onajonimni men ham xafa qilgan bo'lsam uzr so'rayman. Husniddinga bir savolim bor edi. Qachon anglab yetgansiz mana shu qilgan xatolaringizni? Nima turtki bo'lganki ko'zingiz ochilgan? Ko'p marta kasbim bilan bo'lib telefon qilishga ham vaqtim bo'lmay qoladi. Shunda har kuni telefon qilib qarasam juda ham ko'p qo'ng'iroqlar bo'lgan bo'ladi. Eng ko'p telefon qilgan onam bo'ladi qo'ng'iroqlar ichida-da. Ishxonamdan ham, boshqa tanish bilishlardan ham, do'stlardan ham onam ko'p qo'ng'iroq qilgan bo'ladi. Shu darajada nobakorlik qilgan ekanmanki, birinchi bo'lib ishxonamdagilar nimaga telefon qildi ekan deb qaytargan paytlarim bo'lgan ekanda. Shunda keyin bu talk show'dan keyin, bu videorolikdan keyin, uni ostida yozilgan izohlardan keyin ko'zim ochildi. Onamni qadrini bilmagan ekanman.
ana shu holatdan keyin mana men ham borib Andijonga onamdan uzr so'rab poyiga tiz cho'kib, onajon boshqa bu ish qilmayman. Siz jannatimsiz. Faqat sizni deyman. Boringizda qadrlayman. Hamma narsa mol, davlat, hamma narsa o'tkinchi ekanda ona tirikligida qadriga yetmasak, o'tib ketganlardan keyin meni chaqirish. Sizdan bizga monolog o'qib bermoqchilar, lekin undan avval esa Turg'unjonning onalarining aytar so'zlari bor ekan, chunki jonli efirimiz vaqti chegaralangan, marhamat. Men yaxshi ona sifatida xalqimizdan so'ragan bo'lardim. Mana shu bolamni Toshkentga yuborarkanman. Hozir juda ham yuragim g'ash, chunki har xil kommentariylar mana bolamga bo'lgan salbiy izohlar uchun juda ham xavotirlanaman. Shu xalqimizga minnatdorchiligimni bildirgan bo'lardim. Shu bolamga mana shu kommentariylar ham juda ham yaxshi ta'sir qildi. Bilasizmi, hozir bizga yo'llanayotgan mana SMS'lar juda ham ko'p, lekin ularni hammasini o'qib eshittira olmaymiz. Sizni farzandingiz o'tgan ko'rsatuvimizda g'azabni qo'zg'atgan inson bo'lsa, bugun dillarni yumshatgan insonga aylanganlar. Endi o'sha kommentariy yozgan vatandoshlarimizdan so'ragan bo'lardim. Meni bolamga ziyon yetkazmanglar, iltimos qilaman. Chunki shu bolamdan umidim bor. Alloh menga bergan bir nimamda bu. Mana vaqti kelsa eshiklarimiz tagida rostanam. O'zim ona qilaman deganlar ham ko'p, o'zi ham ko'rdi, guvohi bo'ldi. Nechta odam moddiy tomondan yordam berganlar bo'ldi. O'zi ham guvoh. Shu xalqimizga ikki og'iz gapim bor. Bolamga ziyon yetkazmasinlar, iltimos qilaman. O'zi esli aqlli bola bu juda ham. Bolacha fikrladi bo'ldi. Men shu narsani so'ragan bo'lardim. Onajonimga ikki og'iz so'zim bor edi. Aytmoqchi emas edim. Onajon meni ko'rib turgan bo'lsangiz, shuncha yil bir xonali uyda yashadim. Uyimni ikki xonali qilib o'tgan paytimda pulimni ishlatmayman onajonim, aytmoqchi emas edim. Sizga umraga to'lov qilib qo'yganman onajon. Sizga bo'lsa o'sha umra mayli, men balkonda uyda yashayman onajonim. Hamma onalarga men bitta o'qib bermoqchiman. Nur yog'lar yuzingizdan, xafa bo'ldingizmi bizdan? Aylanayin o'zim sizdan. Ona, qaridim demang, so'lib boryapman demang. Yugurganim, chopganim, dunyolardan topganim, fido bo'lsin tan jonim, ona qaryapman demang, so'lib boryapman demang. Kecha kunduz kutganim, o'zi yemay tutganim, bolam deb qon yutganim, ona qaryapman demang, so'lib boryapman demang, soddagina ojizam. Qo'li qadoq pokizam, hajlarga boring sizam, ona qaridim demang. So'lib boryapman demang onajonim. Yaqinda umra safariga ketasiz. Mayli, yana qiynalsam ham sizga aytayman onajonim. Rahmat. Sog' bo'ling. Ona, sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U bemalol, o'jarroq, yana nima istar ko'nglingiz? Ona, ayting, nima yegis kelyapti? Ona, palovmi yo sergo'sht norinmi? Tortinmasdan ayting borini. Poyingizga sochay borimni. Endi o'g'lingiz nonini topganda osh qozonga botar demangda, maqtaning gerdaying, bolajonim topib keldi ding. Nega yo'q deysiz? Biz siz non ham yemadingiz-ku. Yog'lik osh yedik sizsiz. Bir ikki so'm oshirganim bor. Yuring ona, boraylik bozor. Ayting, ko'nglingiz istar, nima ayting, nega yo'q deysiz? Bolam qo'y deysiz. O'zing yegin, o'zing to'y deysiz. Qachongacha g'amimni yeysiz? Hatto bolam g'amini yeysiz. Qarshimdagi munisim onam, maylimi bir dardimni aytsam, negadir hech uxlolmayapman, tinch kunimni topolmayapman. Menga nima bo'lyapti ona? Ko'p yig'lagim kelyapti ona. Atrofingizda bo'lib parvona. Rozi qilay deymanda ona, rozi qilay deymanda ona. Borida qadriga yetaylik azizlar. Onam ko'rdib anoqmagin. Men senlar uchun jonimni beraman. Senlar uchun jon fido qilib ishlab, uy joy qilib berib o'qitaman senlarni. Bir ko'zimdan senlarni katta o'qishlarga o'qitib odam qilaman. Nikli bolajon, onam ko'rdimanglar. Bir ko'zimdan boqaman senlarni.
Aynı lahzalarda stüdyomuzdagi barcha xodimlar, operatorlarımız ve rejissorimiz ham o'z onalaridan kechirim so'raganlarni yetkazib qo'yishimizni iltimos qilishdi. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Yana sizlar bilan boshqa mavzular bahsida ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolamiz. Omon bo'ling. Hammaga rahmat.